Ayrim nuqsonlar bilan dunyoga kelgan go'daklar vaqt o'tib sog'lom insonlardan ko'ra yuksakroq shuhrat cho'qqisini zabt etganini hammamiz yaxshi bilamiz. Shunday go'daklardan biri Amerika Qo'shma Shtatlarining Baltimore shtatida Jon Ekker va Emililar xonadonida dunyoga keldi. Uning onasi egizak farzand ko'radi. Ammo ikkinchi farzand juda katta nuqson bilan yarmi yo'q holda dunyoga keladi. Kenja Jon Ekker 4 yoshida o'qish va yozishni o'z opasi Carolindan o'rganadi. Hamma bolalar singari u 7 yoshida maktabga boradi. 1923-yilda akasi bilan birgalikda shu davrning mashhur sehrgarlaridan biri Jon MacEslinga shogirdlikka tushadi va bu uning kelajakdagi o'rnini topishda muhim o'rin tutadi. Jon MacEslin bilan tuzilgan yillik shartnoma Kenja Ekhartni sirk olamida yanada mashhur qiladi. Jon Shisti ismli ko'zboylag'ich rahbarlik qilgan sirkda Ekhart o'ziga yangi taxallus qo'yib, akrobatik tryuklarga va musiqaga mehr qo'yadi. Jon Ekning 1931-yil Montrealdagi tomoshada chiqishi uni ko'plab kinorejissyorlarga tanilishida yordam berdi. U 1932-yil Todd Brownning Badbasharalar filmida yarimta odam rolini ijro etdi. Jon Ek Gollivuddagi faoliyati davomida ko'plab filmlarda, xususan 1932, 1936, 1941-yillarda suratga olingan Tarzan filmlarida suratga tushadi. Ushbu filmlarda u qush odam rolini ijro etadi. 1937-yili taniqli ko'zboylag'ich Raj Raboidning sirkida akasi bilan faoliyatini davom ettirgan Jon keyinchalik 12 kishilik orkestr tashkil qiladi va tabiiyki unga shaxsan o'zi dirijorlik qiladi. 1938-yili o'ziga moslab poyga avtomobilini loyihalashtirib, qayta yig'gan Jon Ek xuddi shu yili George Washingtonning 170 metr balandlikdagi mahobatli haykaliga omma ko'z oldida qo'li yordamida ko'tariladi. Keyinchalik aka-uka Ekhartlar chiqishlariga xalq orasida qiziqish kamayadi. Bu davrda ular turli xil ko'ngilochar tomoshalar bilan kun ko'rishadi. 1980-yil esa mashhur Badbasharalar filmi yana ekranda paydo bo'ladi. Bu esa keksa Jon Ekni bir qadar mashhurlik shohsupasiga ko'taradi. Negaki, mazkur filmda ishtirok etganlardan faqat ugina hayot edi. 1987-yilda aka-uka Ekhartlarni tunab ketishadi. Bu ular hayotdagi eng og'ir damlar edi. Shundan keyin ular o'z tomoshalarini batamom to'xtatishadi. Kenja va keksa Jon Ekhart 1991-yil 5-yanvarda 79 yoshida yurak xurujidan vafot etadi. 1995-yil 25-fevralda esa akasi ham olamdan ko'z yumadi. Ular bir joyga dafn etilgan bo'lib, hozirgi kunda AQShning Baltimore shtatida ular hayoti aks etgan muzey ham faoliyat olib bormoqda.